Ay, nimaga bu qishloqqa meni chaqirtirishdi? Tushunmayapman. O'zi kim meni chaqirtirdi, hayronman. Yo-mayo, bu tomongami? Hoy, qishloqqa Trovon deganni taniysanmi? O'zi kim u? What the fuck? Bo'ldi, ish bitdi. Qayerdan topsam bo'ladi o'zi? Yo-mayo, Technoblade? Grox, nima? To'xta, qo'limga tushasan, Technoblade. To'xta, soliqlarni to'lash kerak edi. Yo-mayo, nima bo'lyapti o'zi bu qishloqda? Hamma youtuberlar shu yerda-yu. Yo-mayo, narigi tomonda o'zi nima bo'lyapti? Borib ko'ramiz. Стоп. Nima, o'zi bu yer qanaqadir g'alati joymi? Yo-mayo, bunaqa bu o'zi. Yo, salom, bolakay, Trovon kim? Trovon bu yerni shohi, bu qishloq uniki. Trovon hali shohmidi? Meni chaqirtiribdi. Yo-mayo, nimaga bunaqa bo'ldi? O'zi qayerda u? Shu tomondamikan? Umuman qaysi tomondaligini bilmayapman uni-chi. Shu tomondami yo bu tomondami? Haligacha topganim yo'q. Yo-mayo, Barzanga nima qilyapsan sen bu yerda? Bu yerga meni chaqirtirishdi. Bu Nima? yerdan o'ta olmaysan, Tayper. Falonni yebsan, o'zim o'tib ketaman. Yo-mayo, yo'limga turibdi o'zidan o'zi. Nimaga bu tomondan o'tdim, bu tomondan emas? Bu yoq ochiq edi-yu. Yo, farosatimga balli. Yaxshi. Qaysi tomonga borishni bilmayapman o'zi. What the fuck? Yo-mayo. Ye, Faster jamoasi? Faster JB, Umar Blade. Ey, meni qutqaringlar, ey, nima bo'lyapti o'zi, nima deyapsizlar? Ey, meni yo-mayo, nima bo'ldi? Ey, meni qutqaringlar. What the hell? Youtuberlar bir-biriga yordam beradi deb o'ylagandim. Стоп, adashmabman, rostdan yordam berisharkan. Rahmat, братишка. Qaytib odam o'ldirishni to'xtat, Hop, Tayper. hop. Boshqa qaytarilmaydi. Yo-mayo, вообще zo'r. Qutuldik. Rahmat sizlarga, Faster JB, Umar Blade. Yo, qochinglar, orqanglarda Creeper. He he, mana sizlarga diamond. Bo'pti, yaxshi qolinglar. Va ishimni bitirdim.